Eshagingiz nima edi? Kim biladi? Kim biladi? Qanday o'zi salomatlik Omil kasbi bor ekan, menday bobo bo'lgan. Yurudinglar qorli tog'da qimiz ichib, nega kelding mahallaga ko'ting qichib? Qani tishqani, urushchilarni qo'yib ketganda. Shuncha neta om seni nolishlaring, qayrilma qoshlaring, kirib chiqish bilan ishi yo'q, og'zida bitta ham tishi yo'q. Gar oyog'ing og'risa, Tilab ko'p doktor. Gar oyog'ing og'risa tovoningdan qon oldir. Agar cho'choq turmasa qora negerga soldir. Boshqa tinch. Sigaret beraymi? Yo'q, emas, sigaret terib ketgan. Nosning o'zi uyada, chaqirsang kelmaydi piyoda, kayfi tutib chakkan so'ng qo'zi go'shtdan ziyoda. Qanday tushunding? G'idir-bidir. Qanday o'zi bo'lyapti o'zi? Bo'lganda 2-2, bo'lmaganda 3-2. Ha, boshqa tinch. Bu chochqa qilib ketgan. O'sib ketdi-ku. Nimani aytasiz o'sganda? Chochni aytasizmi? Bu choch emas, o'zi pastdagi jinday bo'lib qoldi. Oxirgi marta qachoncha o'lgan bola? Mardanboyning to'yidan oldincha o'lgan. Ha, kardala qo'ng'irat kallangni pichesin. Kelgan momolarni ko'ziga nos sevasan. Begochani pulingni olib beraman, nima qilasan evaziga deysan-da. Ha, kardala qo'ng'irat. Bobo bor. Ha, endi ukajon bunday bobolarni ko'ziga nos sepman. Hozirda yurdik. Qo'ylarni boqdik, tovonlarimiz jorilib qolgan. Ishonmaysanmi? Ishonmasang Mardanboydan so'ra. O'zing ham tinchma, sen tovushingni eshitsam jilag'im keladi. Odam qorig'indan keyin yosh boladay bo'lib qoladi. Qo'limni berib qoladi. Qo'lma yo'ldoshim, cho'chaqmi muncha keladi. Qo'shiq aytib berdi, qo'shiq. Sira yo'q bu yoqda. Ertaga muhayyo desa muhayyo bo'ladi. Choyni polva qayerga? Ol Mardanboyning uyiga ketgan. Erta yer ta'midan oshga o'tingizlar. Ha, sigaret olib qoldirib bolam. Nechida bo'ldingiz bobo?